bismillah vassalotu vassallam ala va bad sahobalar makkaga intilganliklari qalbida makka yaxshi ko'rsatilinganligi bu fitriy narsa fitri bu inson fitriy yaxshi ko'rgan narsasiga hech qachon bir vatanparvarlik yo boshqa demaydi inson bu inson fitratidan kelib chiqib o'zini tug'ilib o'sgan diyorini o'zini ota onasini o'zini qavmi qarindoshlarini yaxshi ko'radi o'zini xalqini yaxshi ko'radi odam bilol roziyallohu anhu ham juda makka to'g'risida ko'p uh, she'rlar -nah aytib umrini oxirlarida nima qilganligi abu bakr va boshqa sahobalar ham o'tirib uh, makkani yaxshi ko'rib eslab o'tirardilar uh, buni vatanparvarlik deb sahobalarni ayblashlik bu g'irt noto'g'ri narsa bo'ladi vatanparvarlik oyo bu vatanga taassub degan narsa bu vatanga bo'lgan taassub qachon taassub bo'ladi vatanga bo'lgan taassub agarda shu vatanni muhabbatini deb haqni tashlasa ular qachon vatanparvar deyilardi agarda hijratni tashlab men makkani sog'inib ketdim deb qaytib borib olsa edi makkaga hali makka fath bo'lmasdan turib hali kofirlarni qo'lida bo'lgan holatida e, makkani sog'inib ketdim men hijratda yuraverib charchadim e, makka yaxshi edi menga deb qaytib kelib olsa ana u vatanparvarlik bo'ladi ammo vatanparvarlik deb vatanni yaxshi ko'rishlik qalbida unga muhabbati bo'lishligi haqdan to'smasa bu odamni bu yaxshi ko'rishlik bu fitriy yaxshi ko'rishlik deyiladi ir yaxshi ko'rishlik bunda odam o'zi tabiiy inson o'z o'zidan o'zi tug'ilib o'sgan joylarini diyorlar qishlog'ini odam yaxshi ko'radi bu hech qanaqangi bir vatanparvarlik yoki vatan bilan taassub qilishlikka kirmaydi qachon taassublikka kiradi haqni muqobilida tursa bu hozirgi misolda agar sahobalar madinani tashlab kelb olganda edi uni aytsa bo'lar edi boi ham sahobalarni shaniga bu gapni aytishlik o'zi noto'g'ri narsa modomiki sahobalar makkani yaxshi ko'rgan ekanlarmi hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar madinada kelgandan keyin kasal bo'lganda sahobalar kasal bo'laverganda rasululloh duo qilganlar ey ollohim bizga makkani yaxshi ko'rsatganingga o'xshab madinani ham yaxshi ko'rsatgin deganlar demak mana bu ochiq dalilki rasulullohni o'zlarini ham qalbida makkani yaxshi ko'rishlik bo'lgan hatto buni ochiq aytdilar ham bizni makkani bizga yaxshi ko'rsatganingga o'xshab madinani ham yaxshi ko'rsatgan dedilar keyin madinani havosi yaxshi bo'lib hammaga yoqimli bo'lib ketgan dastlab o'zi hijratni boshida madinani havosi juda og'ir bo'lgan borgan kishilar kasal bo'lib qolavergan kasal sahobalar juda qattiq qiynalib kasal bo'lgan bilal roziyallohu anhu o'sha madinani havosida juda qattiq kasal bo'lganlar isitma bo'lgan madinani havosi og'ir bo'lib turib borgan odam isitma qilar ekan hatto ba'zi sahobalar zaydul qoyirga o'xshagan sahobalar shu madinani havosidan vafot etgan juda baquvvat kishi bo'lgan lekin allohni qadari bilan o'sha madinani havosi yoqmasdan kasal bo'lib istima qilib shu yerda dunyodan o'tgan ollohu alam